assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar bugungi mavzuyimiz arifmetik progressiya arifmetik progressiya nima uchun o'rganiladi deydigan savol tug'iladigan bo'lsa arifmetik progressiya o'zi ingliz progress so'zi ya'ni o'sib boruvchi ma'nosida keladigan bo'lsa sonlarimiz ketma ket ravishda o'sib boradigan bo'lsa ma'lum bir tartibda shunday ketma ketlikka arifmetik progressiya deyiladi misol uchun deydigan bo'lsak natural sonlar ketma ketligi ham arifmetik progressyaga misol bo'la oladi bir ikki uch to'rt besh olti yetti va hokazo ya'ni e'tibor bersak sonlarimiz birga ortib bormoqda bundan ketma ketlikka arifmetik progressiya deyiladi hop arifmetik progressiya doimo o'suvchi bo'ladimi degan savol tug'iladigan bo'lsa yo'q arifmetik progressiya ba'zida o'sadi ba'zida o'zgarmas ravishda davom etadi ba'zida esa regress jarayon ya'ni kamayish jarayoni ham ketishi mumkin misol uchun o'sish jarayoniga yana bir misol ko'radigan bo'lsak to'rt yetti bundan keyingisi o'n bundan keyingisi o'n uch e'tibor bersak orasidagi farqi uch ya'ni uchga sonlarimiz ortib bormoqda bundan keyingisi o'n olti bunday sonlarga arifmetik progressiya bo'ladi ya'ni bu o'sib boruvchi arifmetik progressiyaga misol bo'la keyingi holat ya'ni o'zgarmas holat deydigan bo'lsak 2 2 2 2 2. cheksiz ya'ni bunda arifmetik progresy ortib bormaydi ortib boradi nechiga teng bo'lsak ga ortib boradi 0 ga olti borish bizda hech narsani anglatmaydi. o'zi davom etadi ho'p uchinchisi ya'ni kamayib boruvchi misol uchun 3 1 minus bir minus uch minus besh va hokazo ya'ni e'tibor bersak bizda is arifmetik progressiyamiz ikkiga kamayib bormoqda hop arifmetik progressiyamiz kelayotgan sonlar arifetik progressiyaning hadlari deyiladi ya'ni birinchisi arifmetik progressiyaning birinchi hadi ikkinchi hadi uchinchi hadi to'rtinchi beshinchi oltinchi yettinchi va hokazo hadlari deyildi hop arifmetik progressiyani ikkinchi hadidan birinchi hadini ayrsak so, uning ayrimasi deyiladi ya'ni arifmetik progressiyaning ayirmasi keyingi hadidan oldingi hadini ayirish ya'ni so, arifmetik progressiyaning hadi deyiladi arifmetik progressiyani a bir a ikki a uch va hokazo deb belgilab olinga hop oxiri a eng va cheksiz daommumkin shunda a ikkidan a birni ayradigan bo'lsak d kelib chiqadi bud arifmetik progressiyaning ayirmasi deyiladi a dan a en minus birni arish arimetik progressiyaning ayirmasini topish formulasi bu umumiy ko'rinish bu xususiy holda bo'lsa bu umumiy holda ho'p endi o'quvchilar buni yozib olamiz p endi shuni ko'rib chiqadigan bo'lsak hop a birae'tibor bersak bundan oldin ko'rdikki arifmetik progressiyaning ayinasi a ikki minus a birimiz d chiqdi bizda bundan a ikkini topadigan bo'lsak a bir plyus d chiqadi Biz artık Ketimlik etkenler, gelgene kadar ayırması Aritmetik progresinin ayırması değil dedik. Yani, kim ki indi kadar bundan Aritmetik progresinin ayırmasın. a A2'ye ayırsaydık, a a Şimdi, bunu onu a a A1, B1, D1 A3'ün A bundan topadigan bo'lsa a ikki d dg ho'p a ikkimiz nimaga teng edi a bir plyus ga o'rniga qo'yib oladigan bo'lsa a bir plus d pilyus d. D, d ya'ni bundan kelib chiqadi a bir plyus ikki d hop ato'rii topadigan bo'lsa a uch plyus d boladi a uch nimaga teng a bir plyus ikki d o'rniga qo'yi oladigan bo'lsak a bir pilyus uchta d endi o'quvchilar e'tibor beradigan bo'lsak arifmetik progresiyamiz to'rtinchi hadida uchta d qatnashdi uchinchi hadida ikkita d qatnashdi ikkinchi hadida bitta d qatnashdi bundan kelib chiqadi topish formulasi ya'ni a bir plyus bundan bitta kamini dga ko'paytirganmiz ya'ni n minus bir ga ko'paytirsak arifmetik progressiyaning iinchi hadni topish formulasi kelib chiqadi hop arifmetik progressiyamizda yana nima bor deydigan bo'lsak arifmetik progressiyada uning asosiy xossasi ya'ni nima deydigan bo'lsak bizda kelib chiqadi a 1 plyus a 2 uch ikkita aikki hop buni ko'radigan bo'lsak a birimiz o'ziga teng plyus a uchimiz nimaga teng di o'quvchilar mana bu yerdan a bir plyus ikki dg a bir plyus ikki d oai bo'lsam -e mana bu aik teng ikkita a bir plyus ikk dni o'ziga teng soddalashtirib chiqadigan bo'lsak ikkita a bir plyus ikkita d ikkita a bir yus ikkita br ko'rib turibhilaria hosil bo'ldi ya'ni bu o'z o'zidan arifmetikroesiyhos ixtiyoriy kelgan uchta hadni oladigan bo'lsak chetki hadlarni yig'indisi o'rtadagi hadini ikkilanganga teng umumiy formula yozadigan bo'lsak bunga a n minus bir plyus a n plyus bir teng ekan ikkita a nga bu arimetik progressiyamizning xossasi bo'ladi assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar bugungi ikkinchi darsimiz uh, arifmetik progressiyaning yig'indisi bo'ladi kecha da, birinchi darsda ancha hayajonlandim sababi birinchi marta kamerani oldida gapiriyotii sababli bo'ldi shu sababdan juda yaxshi tushuntira olmagan bo'lsam uzr so'rayman bugun um, kamchiliklarni to'ldirishga harakat qilamiz hop arifmetik progressiyani darsda aytib ketibman um, nima sababdan keldi qaydan paydo bo'ldi deydigan bo'lsak arifmetik progressiya um, kavl gaus tomonidan um, sonlarni yig'indisini topib turib keltirildi birinchi bo'lib o'n sakkiz yoshligida ustozi dangasalik qilib turib birdan boshlab yuzgacha sonlarni yig'indisini top deganda u shunday ajoyib usulda hisoblab chiqadiki ya'ni zo'r usul qo'llaydi u nima qiladi sonlarni yozadi bir ikki uch to'rt va hokazo to'qson to'qqiz yuz deb yozib oadi hamda birni tagiga yuzni yozadi ikkinhiga to'qson to'qqizi uchdagi to'qson sakkizi bunidagi ikki bu yuzagi br qarasa har bittasini qo'shib chiqsa necha bor bir yuz bir buni qo'shsa ham bir yuz bir buni qo'shsa ham bir yuz bir buni qo'shsa ham bir yuz bir buni qo'ssa ham bir yuz bir demak bir yuz birdan nechta bor biz birdan boshlab gacha qo'shishimiz kerak edi biz ikki marta qo'shib Asl 100 ta son bor da ikki marta qo'shib olganimiz uchun 2 ga bo'lib qo'yamiz 50 ta son qatnashgan ya'ni bir yuz 50 ellikga ko'paytirib besh ming ellik javobini topadi kar gas shuni topganda adashmasam 8 yoki 7 yoshli bolakan bo'ladi shundan keyin kelajakda u qiyinchilik juda katta ko'plab misollarga yechim topibbera matematikaning eng buyuk olimlardan hisoblanadi shu usulda topdi keling endi biz bugun shuni formulalarni keltirib chik ko'rdi hop endi bugun esa umumiy arifmetik progressiyaning yig'indisini topishni ko'ralik nima qilamiz buning uchun hop a bir a ikki a uch a to'rt a besh a olti va hokazo a n bo'lsin ya'ni arifmetik roreyihalari bo'lsin buni qanday topamiz yig'indisini qanday topamiz desak gals qo'llagan usulni endi biz formula orqali keltirib chiqiz ya'ni arimetik progresiyni yig'indisini s a bilan belgilanadi biz n a yig'indisini topish uchun s n daoa hop galus nima qildi ya'ni birinchi hadini oxirgi hadiga qo'shdi ya'ni abirni qo'shdi oxirgi hadiga keyin uni ni qildi nechta hadi bo'lsa shuni yig'indisini shu hadlarni yarmiga ko'paytirdi ya'ni eng taqsim ikkiga ko'payir bundan umumiy formula kelib o'quvchilar chiqdihop biz o'tgan safar topish formulasini o'rgangan edik ya'ni a n tengdi a bir pyus ng minus bir ko'paygan d degan formula shuni ain o'nini oib qo'ysak s n teng a bir plyus a bir plyus nt n iu bir ko'paygan d ko'paygan nai ikki buni soddalashtirib qo'ysak s n teng ikkita a bir plyus n minus bir ko'paygan d taqsim ikki ko'payti n ko'rinishdagi arifmetik progressiyaning eng tak haini topish formulasiqad ya'ni ketma ket kelgan eng ta aini topish formulasiendiendi o'quvchilar shu misolni formula orqali hisoblasak ya'ni 5 plyus sakkiz plus o'n bir nuqta nuqta plyus oltmish besh misolga e'tibor beradigan bo'lsak ya'ni orasidagi faqq uchga arifmetik 3 uchga ortib bormoqda ho'p biz formulani yozib olaylik ya'ni bs 2 teng ikkita a n minus bir ko'paygan d taqsim ikki ko'paygan ng degan formu bizda birinchi hamiz ya'ni malum bundan oldingi formula orqali bundan keltir bu kelib chiqqan formula orqali qo'yaigan bo'lsa aya'ni ya'ni 65 turibdi bizda n d ham ma'lum. Ya'ni olosya'ni dmiz 8 minus 5 3 kesin var. Oho. Şimdi A enimiz hem Bu 65 kesin. A eni de bir formül etsin. A da plus en minus da koparıyor. Ne formül etsin? Orta veriyordu. Şimdi şunu koparıyor. 65 değil. A'larımız 5 değil. Plus n minus, ba, oltsa, minus ba, olsa, bir 3. Xo'p, 5 beshimiz bu tomonga ayrishib o'tsa oltmish teng eng minus bir ko'paygan uch tenglamani ga qisqartirib oa bu tomonimda 20 qoladi bundan kelib chiqadiki teng 20 birligi demak arifmetik progressiyamizda 21 ta xalq qatnashadi bizda hamma narsa ma'lum, eng oxiri shu formulaga qo'yib qo'ysak SN n teng ko'paygan a 1 imiz 5 ga teng besh plyus yigirma ga teng 1 ani olsa 20 ko'paygan 3 taqsim 2 ko'paygan 20 yigirmaha endi buni hisoblab hisoblabohoz Xo'p, 10, interse, 60. o'n birni ko'paytirsak oltmish o'nga oltmishni qo'shsak 2 ga bo'lsak 35. 35 o'ttiz 20 ko'payigan Xo'p, bir ho'p nitopadigan bo'lsak o'ttiz beshdan yigirmatasi yetti yuz yigirma bittasi esa 35. demak buni javobi 735 yuz o'ttiz besh ekan misolimizni javobi 735.